Biz ham koreyslardek mana shunday to'y qilishni o'rganganimizda hayotimiz osonroq bo'lib ketardi. Ishonasizmi, bu to'y 1,5 soatda tugadi. Koreyada ish joyimdagi direktorning to'yiga men ham taklif qilindim. To'y mana shunday to'yxonada bo'ldi. To'yga kelgan har bir odam ichkariga kirishda o'rtacha 100 ming yuan atrofida to'yini berib, ovqatlanish uchun mana shunday kupon olar ekan. To'ydan oldin kelin-kuyov bilan rasmga tushib, to'y marosimi bo'ladigan zalga kirdik. Zal hashamatli, lekin dasturxonda hech narsa yo'q. Hamma mehmonlar kirib o'tirgandan keyin kelin-kuyovning onalari bir-birlariga salom berishdi. Keyin kuyov yo'lak bo'ylab sahnaga borib hamma bilan salomlashdi. Aytgancha, kuyovning yoshi 38 da. Koreyada mana shunday kech oila qurishadi. Kuyovdan keyin kelin kirib keldi va kelinning otasi kuyovga topshirdi. Kelin-kuyov mehmonlar oldida nutq so'zlashdi. Keyin nikohdan o'tishdi. Nikoh o'qilgandan so'ng kelin-kuyov bir-birlarining ota-onalariga ta'zim qilib hurmat ko'rsatishdi. Kelin-kuyovni amma xola tog'a-pochchalari so'zga chiqib bekordan-bekor hammani vaqtini olmadi. Kelinni bitta dugonasigina odamlar oldida tabrikladi xolos. Shu bilan kelganlarni xursand qilish uchun savol-javoblar qilib, o'yinlar o'ynab sovg'alar berishdi. Bu to'yga eng uzoqdan kelgan odam bormi deyishgandi. Men O'zbekistondan kelganman degandim. Menga Starbucks kartasini berishdi. Ichida qancha pul borligini hali tekshirmadim. Shunday o'yin kulgudan keyin kelin-kuyov hammaga rahmat aytib ovqatlangan taklif qildi. Hamma kelin-kuyov bilan rasmga tushib ovqatlangani kirib ketishdi. Bu yerda isrofgarchilik yo'q. Taomlar shved stoli ustida taqdim etildi. Hamma o'ziga keragini olib mazza qilib ovqatlandi. Mehmonlar ovqatlanayotgan paytda kelin-kuyov ovqatlanib o'tirgan mehmonlar oldiga borib birma-bir rahmat aytib chiqishdi. Bularda nahorgi osh, mazar yedi, yuz oshda, challari va hokazo urf-odatlari yo'q. Faqat bitta to'y mana shunday 1,5 soat o'tib ketadi, bo'ldi.